Qo'shnilar, ana divanimni ko'tarish beringlar, iltimos. Ko'tarish berardik-ku, lekin eri sal, nitorada. Kep bo'lsa mabodo, ha, bilmadim. Erim kelmaydi. İltimos, jon qo'shnilar, ko'tarish bera qolinglar. İltimos. Ha, savob bo'ladi. Yuring bo'lmasa. Qani, yuringlar. Ko'tar, ko'tar jon, ko'tar. A jon, joning bormi? Ko'tar. Akalar, erim keldi. Shunday deb Nimcha otishing qiyin. Nima bo'lmoqlar? Qishloqdan qarindoshlarimiz olib keldi. Ertaga bozorga olib chiqishar ekan. Ochmas ekansiz. Ha, ochmas ekanmanmi? Hop, u nima ekan? Ha, xo'roz ekan. Buni shi. Ha, baba chaqir ekan. Buni shi. Ha? Nomad! Ha, nima degan gap? Kartoshka bo'ladi-da. Kartoshka.